Assalomu alaykum Habibulloh aka. Taklifimizni yerga qoldirmagan holatda kelganingiz uchun rahmat. Kattakon sizga. Endi sizga bir necha savollar bilan yuzlanaman. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sizlar ham taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Mayli, Xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha o'sha o'zimiz bilgan bilimlarni sizlar bilan ulashishga harakat qilamiz. Avvalo o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Shu ismim Habibulloh, yoshim 28 da. 2015 yildan 2023 yilgacha Janubiy Koreyada ham bakalavriat ham magistraturani shu computer engineering va artificial intelligence sun'iy intellekt yo'nalishlarida o'qib tamomlab keldim. Hozirgi kunda shu o'zimizda mana Namangandagi IT park filialida yollanma ishchi, qolaversa boshqa ikkita korxonalarda yana o'sha yollanma ishchi sifatida ishlab kelyapmiz. Rahmat. Endi bevosita o'sha Janubiy Koreyada to'g'rimi? Aha. O'qib keldingiz. Janubiy Koreyadagi u yoqdagi IT sohasini rivojlanganligi holati, undan tashqari u yerdagi texnologiyalar haqida endi bir necha savollar beraman. Shu o'rinda aytib o'tsangiz, agar O'zbekistonda, O'zbekiston Respublikasida mamlakatimizda IT ga bo'lgan e'tibor, undan tashqari IT ning o'rni haqida ozgina to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, endi hozir men 2015 yilda o'sha Janubiy Koreyaga mana o'zimni bakalavr sohasini o'qishga ketgan bo'lsam, biz ketayotgan vaqtda o'sha ingliz tili endi rivojlanayotgan bo'lgan payt, endi u paytda IT ni deyarli gapirmasa ham bo'ladigan holat, chunki IT o'quv markazlari bizda O'zbekistonda ko'p bo'lmagan paytda biz o'zimiz ham IT yo'nalishini shu o'qishni men Loladagi akademik litsey bitirganmiz. O'sha o'qishni bitirayotganimizda uje domlamizdan eshitib, ha, demak shu soha bor ekan deb undan oldin IT haqida bizani o'zimiz ham tushunchamiz bo'lmagan. Bu degani O'zbekistonni ham bundan hozir premier 8-9 yil oldingi holat IT unchalik rivojlanmagan, lekin hozirgi momentda ko'ryapmiz mana qanchadan qancha o'quv markazlari tashkil qilingan, IT parklar O'zbekiston bo'ylab hozir deyarli hamma viloyatda IT park mavjud. Bu albatta nimaga desa, yoshlarni misol shu IT sohasiga bo'lgan qiziqishini orttirish i shularni shu IT sohasiga jalb qilish va u kelajakdagi o'zini o'rnini topish uchun to'g'ri ko'rsatma berish sifatida tashkil qilingan misol tashkilotlarni ko'p ko'ryapmiz. IT park bormi? Akademiya algoritm yoki mana najot ta'lim shunga o'xshash bir necha katta o'quv markazlarini ko'ryapmiz. Bu degani yoshlarga o'sha 8-9 yil oldingiga nisbatan hozirgi momentda ancha-muncha sharoitlar bor o'rganishga, rivojlanish ancha yaxshi. Rahmat javobingiz uchun. Keyingi savolga o'taman. Aytib o'tdingiz, hozir biz 2015 yillar atrofida Koreyaga chiqib ketmasdan oldin u darajada tushuncha ham yo'q edi. Undan tashqari IT ga rivojlanish yaxshi emas deyapsiz. Lekin siz IT ga kirib kelishingizga nima sababchi bo'lgan? Xo'p, IT sohasiga kirib kelishimga sababchi, men ayta olamanki, birinchi navbatda bu meni o'zimni ingliz tilidan bo'lgan o'qituvchim, ismlari Anvarjon O'rinov, hozirgi kunda mana LSL o'quv markazi xususiy maktabi rahbari hisoblanadilar. Biz 2015 yilgacha bo'lgan jarayonda men o'zim maktabda 7 sinfdan o'sha ingliz tilini o'qishni boshlagan bo'lsam, meni fikri xayolim kelajakda yoki tarjimon bo'laman yoki o'sha uchuvchi yoki styuart bo'laman deb niyat qilardim-da. Misol Amerikada yoki Angliyada o'qirdim degan fikri xayol bo'lardi. Lekin men shu Anvarjon O'rinovni domlamizni darslariga kirib, ularni o'sha kurslariga borib nima qilgandan keyin bizda shu IT yo'nalishiga qiziqish ortib borgan. Chunki domla bizaga shunaqanga haliga motivatsiya berganlarki, sizlar shu sohani tanlanglar, shu sohada sol kelajagi zo'r degan maqsadda o'sha domlamiz bizaga yo'nalish berganda. O'sha momentdan boshlab o'sha 2014 yilda atrofida 2014 yildan boshlab keyin IT sohasiga sal qiziqishimiz ortib, o'sha yildan biz ham o'sha kompyuter savodxonligi o'rganib, bu yoqda qo'shimcha ingliz tilini o'rganib, shu sohaga kirishga ahd qilganmiz. Qolaversa uydagilarimdan ham misol ota-onam katta motivatsiya bo'lishgan, chunki to'g'risini aytsam bizdan oilada hech qanaqangi o'qiganlar bo'lishmagan, o'qimishli insonlar bo'lishmagan. O'sha o'zim birinchi inson, birinchi oilamizdan birinchi o'qigan kishi bo'lganim uchun ham misol ota-onam menga ko'p motivatsiya berishgan, misol qo'llab-quvvatlab,
ular ham domlamizning gapiga mundoq quloq solib, misol yaxshi soha ekan, kelajagi bor soha ekan deb turib, ular ham menga turtki bo'lishgan. I shart-sharoit qilib berishgan shu sohaga kirib kelishimga. Rahmat. Endi mamlakatimizda agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, hozirgi paytda Namangan viloyatida kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkazilyapti. Bundan maqsad fuqarolarimizni o'sha bevosita internet ijtimoiy tarmoqdagi foydalanish gigiyenasini shakllantirish hamda uni madaniyati va gigiyenasini shakllantirib, ularni internet ijtimoiy tarmoqda, ya'ni kiber makonda jinoyatlar qurboni bo'lib qolishni oldini olish maqsadida bu tadbirlar o'tkazilyapti. Aholiga ham keng qamrovli targ'ibot tadbirlari natijasida yetkazib berilyapti ma'lumotlar, materiallar, video materiallar. Undan tashqari o'sha jinoyatlarda qurboni bo'lmasliklari uchun tarqatma materiallar boringki, nima aholiga qanday ta'sirchan choralar ko'rilayotgan, ta'sirchan holatda yetkazib beriladigan ma'lumotlar bo'lsa, hammasini yetkazib beramiz. Hattoki o'sha bizni dinimizni peshvolarini ham ijtimoiy tarmoqda jinoyat sodir etayotganligi holati yoki bo'lmasa onlayn qimor va tavakkalchilikka asoslangan yoki boshqa treyderlik holatlari yoki o'zganing mulkini nohaq yeyish shu kabi holatlar yuzasidan o'zlarini bilimlari bilan fuqarolarimizga murojaat qilishyapti. Endi siz ham o'sha Janubiy Koreya misolida yoki bo'lmasa mamlakatimizdagi sodir etilayotgan jinoyatlar haqida nima deysiz? Xo'p, mana umumiy fikrim, misol cyber security bu o'sha kiber xavfsizlik bo'lsa, buni ham o'sha turlari mavjudda. Siz aytib o'tganingizdek, misol birovlarning mulkini o'zlashtirish yoki o'sha birovning shaxsini, misol bizda ingliz tilida identity deydi, o'sha shaxsni ma'lumotlardan foydalanib boshqa aliga turli xil jinoyatlar olib borilishi i qolaversa, hozirgi kunda eng ko'p tarqalayotgani ham Telegramda ko'ryapmiz, o'sha Telegram premiumni misol siz bepul tarzda ishlatishingiz mumkin deb turib ko'p xabarlar kelyapti-ku kanallardan. Shunaqa o'sha kanallar orqali misol agar siz o'zingiz bilmagan holatda registratsiya qilib qo'ysangiz yoki o'sha kanaldan kelgan linklarni bosib nima qilsangiz, sizni avtomatik tarzda o'zingizni accountingiz, o'sha Telegram profilingizni o'zgalar o'ziga nima qilib olyapti-da? O'ziniki qilib olib, sizni o'sha ma'lumotlaringizdan foydalanib egallash holatlari uchrab, o'sha sizni ma'lumotlaringizdan foydalanib Telegramingizda o'zingizni misol bank kartalaringiz ulangan bo'lsa yoki shaxsiy qanaqadir ma'lumotlaringiz bo'lsa, o'sha ma'lumotlardan foydalanib turli xil jinoyatlar sabab bo'lyapti. Keyin yana biz o'sha safarda Koreyada yurgan paytimiz orada yana bir top mavzu bo'ldi bu narsa, diniy ekstremizm. O'sha Telegram kanallari orqali har xil misol o'sha kiber xavfsizlik, har xil nimalik linklar jo'natib, siz agar o'sha misol kiber nimaga jinoyatga a'zo bo'lib qolyapsiz-da, o'shunaqangi holatlar ko'p uchradi. Bizda o'zimiz chetda yurgan misol bir necha fuqarolarni ham ko'rdik. O'sha kiber jinoyatda qurbonlari bo'lib, o'sha turli xil har xil haliga diniy ekstremist g'oyali guruhlarga a'zo bo'lib qolib, bu yoqda o'sha turli xil jabr ko'rganlarni ko'rdik-da, biz ham o'zimiz ham guvohi bo'lib qoldik. Endi o'sha narsani xo'p Koreya miqyosida qaraydigan bo'lsak, Koreyada ham xuddi shunga o'xshash kiber jinoyatlar mavjud. Misol Koreyani o'zida KakaoTalk degan programma bor. U programma nima deydigan bo'lsak, ularni o'zini social platformasi, biz Telegramdan foydalanganimiz kabi, ular KakaoTalk degan o'zini applikatsiyasidan foydalanadi i o'sha applikatsiyada ularda misol o'zini bank kidan foydalansa bo'ladi. Misol bank kartasini ulab yoki o'zini o'sha Kakao Bank degan banki bor, o'sha bankdan foydalangan holatda o'zini pulli nimalarni o'tkazishi mumkin. Misol pul oldi bu yerda qilishi mumkin. Endi buni bunaqangi holatlarda misol Koreyada ham o'sha o'rtada bir kiber jinoyat keng tarqaldi. Bu asosan koreys xalqlaridan ko'ra chet el migrantlariga ko'p ta'sir qildi bu narsa. Nimaga deydigan bo'lsak, o'sha Kakao Talkdan turli xil skamlar bo'ldi. O'sha har xil linklar orqali sizni o'sha o'zingiz bilmagan holatda o'zingizni bankingizdagi pullarni oldirib qo'ygan holatlar ko'p bo'ldi-da chet el fuqarolari orasida.
Demak, hozir siz aytib o'tyapsizki, ularda kiber jinoyatlardan nima qilish yuzasidan, masalan, targ'ibot oldini olish maqsadida KakaoTalk ilovasidan foydalanadi, to'g'rimi? Yo'q, u KakaoTalk ko'proq qurbonlarni nimasi bo'lsa, asnamini xalqni o'sha qurbon bo'lmasligi uchun ularni ehtiyotkorlikka chaqirish uchun ular asnamni xo'p, o'zlarini telefon raqamlariga SMS orqali ko'proq xabarlar keladi. Keyin ularni o'zini har xil kanallari bor, misol KBS News deydi, Yonhap yoki YTN, shunga o'xshash har xil yangiliklar kanallari bor. Bu o'sha kanallari televideniyadanmi yoki? Televideniyada, albatta televideniyada. Yo'q, nimada ham bormi? Telegram kanallari? Yo'q, Telegram emas, ularni o'sha televideniyada olib boradi, o'sha KBS, Yonhap News deydi, YTN, shu har bitta nimani o'zini shaharni o'zini bitta yangilik kanallari bor, o'sha kanallarda asnamni televideniya orqali xalqini ogohlantirib borsa, ikkinchi yo'li o'sha SMS xabarlar orqali, uchinchi yo'li o'sha KakaoTalkga ham o'zini turli xil kanallari bor, yangilik kanallari, o'sha kanallar orqali e'lon berib boradi asnamni. Tushunarli. Demak, endi yoshlarimizga qanday maslahat bera olasiz? Kiber mana IT sohasini rivojlantiryapmiz, undan tashqari yoshlarimiz ham zamon bilan hamnafas ketish uchun IT sohasini o'rganishi, undan tashqari internetdan to'g'ri foydalanish madaniyatini yuksaltirish uchun ularga qanday maslahat bera olasiz? Xo'p, birinchi navbatda bizning yoshlarga asnamda shu IT sohasini tanladimi, ortga chekinmaslik birinchi navbatda. Keyin shu IT sohasini ham o'zini misol aynan bitta yo'nalishlarni tanlab, o'sha yo'nalish orqali ketishlari. Endi shu kiber xavfsizlikka aralashmasliklari uchun avvalambor o'zini maqsadini to'g'ri qo'yish kerak. Chunki ba'zi bizada qiziqqon xalqimiz, biz o'zbek xalqi, birinchi navbatda IT deganda bizlarda ko'proq hakerlikni ko'p tushuncha qilib olishadi-da. Hacker bo'lman, hakerlikni o'rganaman, hacker bo'laman deb turib, o'zi bilmagan holatda o'sha kiber jinoyatga aralashib qolayotgan yoshlar ko'pda. O'shaning uchun o'shani oldini olish uchun birinchi navbatda IT deganda biz aynan hakerlikni tushunmasligimiz, IT'ni misol o'zimizni davlatga, jamiyatga foyda keltiradigan yo'nalishlar ko'p. O'sha yo'nalishlarni misol cyber security'da o'sha kiber xavfsizlik bo'lsa, uni misol o'sha oldini olish, hakerlikni oldini olish sohalari bor, o'shalarni o'rganishga tavsiya qilib qolaman. Misol ularga maslahat, misol shu IT sohasini o'rganmoqchi bo'lsa, birinchi navbatda logikasi, misol logikasi kuchli bo'lsa, mana matematika, algebra, geometriya deymiz-ku, misol mantiqiy fikrlashi yaxshi bo'lgan misol yoshlarimiz IT sohasini tez o'rganib, tez moslashib ketishi mumkin shu IT sohasiga. Keyin har bitta sohani ham misol yosh chaqaloqqa ham misol birdaniga yugurmaydi-ku. Yosh chaqaloq ham birinchi emgacha olib nima qilish boshlagan kabi, misol IT sohasiga kirishdan oldin ham shu IT sohasini birinchi tushunchasini olish kerak. Kompyuter qanday ishlatish yoki misol oddiy Scratch degan programma bor, o'sha Scratchdan biz misol turli xil o'yinlarni tuzib, shu sohada kirib kelish boshlang'ich nima yo'nalish bilan bo'lgani baribir yaxshi. O'sha qolaversa turli xil hozirgi momentda o'quv markazlari ko'p, shu to'g'ri yo'nalish beradigan o'quv markazlar borib, o'sha o'zlari ham o'rgansa bo'ladi, lekin baribir ustozdan olgan bilim yaxshiroq natija beradi. Albatta. Undan tashqari, o'zingiz aytib o'tdingiz, u yerda asosiy mutaxassisligingiz sun'iy intellekt. Aha, sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt endi bizni shu bo'yicha bir nechta tushunchalarni beradigan bo'lsangiz, endi mutaxassis sifatida. Xo'p, sun'iy intellektni men gapirib o'tadigan bo'lsam, shu 2021-yilda o'zi magistraturaga shu aynan artificial intelligence, sun'iy intellekt sohasiga o'qishga kirganman. O'sha o'qish mobaynida shu ko'p narsani ko'rdimki, sun'iy intellekt hozirgi mana 21 asrda eng rivojlangan platforma desak mubolag'a bo'lmaydi. Nimagaki, hozir ham yoqda men oddiy telefonimizni kunlik ishlatayotgan kunlik applikatsiyalarimiz ham deyarli sun'iy intellekt. Misol Google'ga bir narsa kiritib, haliga search beradigan bo'lsak, aynan bitta ma'lumot kerak, search bermoqchi bo'lsak, u ham sun'iy intellekt. Keyingi safar yana Google'ga kirsangiz, xuddi oldingi search qilgan narsangiz yana sizga tavsiya qiladi-ku. Bilasizmi, o'sha narsa ham o'sha sun'iy intellekt deb ataymiz. Xo'p, bularga xo'p
Sun'iy intellekt ham yana turli xil sohalari mavjud. Siz aytganingizdek, men boshda gaplashganimiz deep face haqida so'radingiz. Deep face bu deep face ham turlari mavjud. Misol real kamerada va haqiqiy man live stream bo'ladigan bo'lsa, o'sha kamerani o'zida sizni yuzingizni avtomatik tarzda aniqlash. Bu ham o'sha deep face ga kiradi. Keyin misol turli xil ko'chadagi kameralardan misol qidiruvda bo'lgan shaxsni topishga yoki shunaqangi holatlarda ham o'sha deep face'dan foydalaniladi. Shu yana nimalarni aytib o'tishim mumkin? To'g'risi gap, sun'iy intellekt juda keng mavzu. Agar qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, so'rang, mayli o'shalarga albatta bor. Harakat qilaman. Keyingi savolga o'taman unda. O'zimni shaxsiy qiziqishim bu. Shu Koreyada o'rganib kelgan, Janubiy Koreya Respublikasida o'rganib kelgan bilimlaringiz, masalan, sun'iy intellekt asosida mamlakatimizda qanaqadir bir yangilik IT'ga asoslangan. Bu yangilik qilishning maqsadi bormi? Xudo xohlasa, ha, albatta. Janubiy Koreyada olgan bilimlarimizdan foydalanib shu o'zimizni mamlakatimizni ham rivojlantirish uchun o'zimizni hissamizga qo'shishga harakat qilish planlar bor, harakat qilyapmiz ham hozirgi momentda. O'zimizni tekita o'ylab qo'ygan proyektlarimiz bor. Endi hali to'g'risi gap, men bu yoqqa kelganimga hali ko'p vaqt bo'lmadi. Endi 2 oycha bo'ldi O'zbekiston kirib kelganimga. Shu 2 oydan beri endi kuzatyapman qayerda qaysi rivojlanishni qilsa bo'ladi. Bizda hozir o'zi IT sohasida ancha rivojlanish yaxshi. Mana shu bizda yana AI sohasiga hozir talab ko'p bo'lyapti. Shu AI bo'yicha qilsa bo'ladigan ishlar ko'p. Va xohlasa biz ham o'zimiz hozir komanda tuzish jarayonidamiz. Hozir o'sha AI sohasini biladigan komandalarni yig'ib, shu hamma AI-chilar birga bo'lishib, xudo xohlasa shu O'zbekistonimiz rivoji uchun shu aynan shu AI yo'nalishini bizni O'zbekistonni ham rivojlantirish uchun qilmoqchi bo'lgan rejalarimiz bor. Bizni tomosha qilayotganlarga bu AI tizimi haqida ham endi yana gapirib o'tsangiz. Xo'p, endi nima deyishim mumkin? AI o'sha bu artificial intelligence, ya'ni o'zbekchasiga sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt nima deydigan bo'lsak, misol kompyuter, kompyuterni biz o'sha tak insonni mana bizada miyamiz bor-a, informatsiyani qabul qilamiz, o'sha informatsiyani eslab qolish. Endi sun'iy intellekt ham xuddi shu narsa. Robot, lekin siz informatsiyani kiritasiz, o'sha informatsiya ni saqlab, o'sha keyingi safar boshqa bitta yangi informatsiyani so'rasangiz, o'sha oldingi informatsiyadan foydalanib sizga ma'lumot beradi. Mana o'sha Janubiy Koreyada o'qituvchim sun'iy intellektni menga birinchi navbatda qana tushuntirgan deydigan bo'lsa, xuddi o'sha tarzda sizga harakat qilaman tushuntirishga. Misol, bitta miyasi endi rivojlanadigan yosh bolani olaylik. Ha, yosh bolaga misol bir narsani o'rgatmoqchi bo'lsak, mana olma yoki mana bu apelsin deb o'rgatamiz, ha? Misol, yosh bolaga xuddi shu tarzda o'rgatamiz. Endi kompyuterga ham xuddi o'sha tarzda o'rgatiladi. Sun'iy intellektga o'sha o'zini turli xil modellari bo'ladi. Yolov model deymiz, CNN, har xil modellari bor. O'sha modellarga misol siz aynan kirmoqchi bo'lgan narsa buyum bo'ladimi, shaxs bo'ladimi? U modelni siz train qilasiz. O'zbekchasiga gapiradigan bo'lsam, misol sinovdan o'tkazasiz. Как будто shu olma, mana bu apelsin deb turib, haligi modelga siz o'qitirasiz. Unga bitta olma, bitta apelsin bo'ladigan bo'lsa, 1000 xil olmani rasmini ko'rsatasiz, 1000 xil apelsinni rasmini ko'rsatib, haligi sun'iy intellektga siz o'rgatasiz. Oldin train qilasiz haligi modelni. Keyingi safar siz o'sha 1000 xildan tashqari bu yerda boshqa xildagi olmani ko'rsatib turib, haligi sun'iy intellektdan so'rasangiz, keyin sizga ha bu olma deb turib, sizga javob qaytaradi. Yosh bolaga xuddi shunaqa, misol olmani ko'rsatsangiz, keyingi safar eslab qolib, ha bu olma ekan deganimiz tushuncha bo'ladi-ku. Xuddi shunga o'xshash ishlaydi sun'iy intellekt. Mana face detection degan nima bor? Misol yuzni aniqlash. Xo'p, o'sha deylik prezidentlar orasida Putin bilan Barak Obamani qo'yadigan bo'lsak, o'sha kompyuterga mana bu Putin, mana bu Barak Obama deb turib, mingtadan rasmini ko'rsatasiz. Keyingi safar o'sha yangi hozir kecha tushgan rasmini ko'rsatib turib, mana kim desangiz, o'sha sun'iy intellekt sizga bu Obama, bunisi Putin deb turib, sizga sertifikatga qilib beradi. Xuddi shu tarzda ishlaydi sun'iy intellekt. Boya ham aytib o'tdim, misol Google'ga search berganingizda bitta ma'lumot siz o'zingizga qidirdingizmi? O'sha ma'lumotni keyingi safar sizga Google o'zi tavsiya qilishi ham bu sun'iy intellekt. Javobingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham kattakon taklifingiz uchun.